Salom. Sardor? Yana sizmi? Nima meni orqamdan poylab yuribsizmi? Poylab yuraman-da. O'zingiz qochib yurganingizdan keyin. O'sha kuni ham oxirigacha gaplashmasdan ketib yubordingiz metroda. Men o'ylodimki, hammasidan gaplashib oldik. Hamma gapni gapirdim-ku. Men hali oxirigacha gapirmadim gapimni. Siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Xo'p, gapiring. Ikkala quloqim ham sizda. Gaplashib olamiz. Xo'sh, nimani gaplashamiz? Xullas, siz meni gaplarimni jiddiy qabul qilmayapsiz. Meni niyatim sizga nisbatan jiddiy. To'g'risi. Faqat buni siz his qilmayapsiz. Men o'ylab ko'rdim. Siz bilan birga chet elga ketmoqchiman. Qayerga? Shu, siz qayerga borsangiz o'sha yerga. Istanbulgami? Nima, sizga chet elga ketish oson bo'lib qoldimi? Mana, siz ham ketyapsiz-ku. Meni yo'rig'im boshqa, sizniki boshqa. Siz hali yoshsiz. Ko'p narsani tushunmaysiz. Mana shu gapni juda ham ko'p gapiryapsiz-da, Gulmira. Aql yoshda emas, boshda bo'ladi. Men ham hayotni ko'rganman. Qancha narsani ko'rdim shu yoshimgacha. To'g'risini aytsam, bu yerda meni ham birim ikki bo'lmayapti. Bitta ishni boshini ushlolmayapman. Qayerda bo'lsam, nimadir muammo chiqib xato qilib qo'yapman. Shuning uchun ham hayotimni yangidan boshlamoqchiman. Balkim u yerda yana omadim kelib qolar. Shunga men ham siz bilan ketishga qaror qildim. Xo'p. Bu qaroringizga uydagilar nima deyishadi? Ketaman desangiz, indamay qo'yvoshadi deb o'ylaysizmi? Bu birinchidan meni hayotim. Men o'zim hal qilaman. Qachongacha meni hayotimni uyimdagilar chizib beradi? Qachongacha ular hal qilishadi? Men o'zim ham qaror chiqara olaman. Gap uyimdagilarda emas, Gulmira. Hamma gap sizda. Agar men siz bilan ketaman desam, yoningizda bo'laman desam, siz rozi bo'larmidingiz? Meni niyatim rostdan jiddiy. Men sizni yaxshi ko'raman. Kerak bo'lsa, bolangizga otalik qilib g'amxo'rlik qilaman. Xohlasangiz, birga chet elda yashaymiz. O'sha yerda to'y qilamiz. Odamlarni gap-so'zdan nari bo'laman desangiz. Faqatgina sizni javobingiz qoldi. Qolgan narsani o'zim hal qilaman. Xo'sh, nima deysiz? Men ham ertaga ketaman deyotganim yo'q. Bu narsani o'ylab ko'rishga vaqt kerak. Siz so'rayotgan narsani javobini bittada berib bo'lmaydi. To'g'ri. Lekin qarshimisiz? Qarshi emasmisiz? Shuni ayting. Bilmadim. Zafar aka, siz? Siz bu yerda nima qilyapsiz? Ha, kutmaganmiding? Cho'chitib yubordingiz, Zafar aka.
Nima, meni orqamdan poylab yuribsizmi? Albatta. Qachon kelding Toshkentga? Yaqinda keldim. Yaqinda yana ketaman. Lobar, seni rosa kutgandim. Gaplashib olishimiz kerak. Siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Yo'limni to'smang, qoching. To'xta. Meni hali gapim tugamadi. Yuzingni o'g'irib ketma. Meni gaplarim jiddiy, Lobar. To'g'risi, seni rosa qidirdim. Ortingdan chetelga ham bormoqchi edim. Yaxshi ham o'zing kelibsan. Gaplashib olaylik. Iltimos. Yana bir bor imkon ber. Nimani gaplashmoqchisiz? Gaplashadigan gap qolganmi? Gaplashadigan gapim juda ham ko'p. To'g'risi. Meni eshit. Keyin ketsang ham mayli. Mayli, chetroqqa o'tiling, hamma qarab turibdi. Xo'sh, gapiring. Nima gapingiz bor? Qulog'im sizda. Lobar. Bilaman, mendan jahling chiqqan. Senga ko'p azor berib qo'ydim. Azor berib qo'ydimmas, berib qo'ydik deb gapiring. Nafaqat siz. Sizni oilangiz meni baxtsiz bo'lishimga sababchi bo'ldi. Ayniqsa oyingiz. Mana niyatlariga yetdilarmi? Biz ajraldik. Xo'sh. Endi xursandmi? O'sha paytda o'zlari xohlab tanlagan qizni olmaganingiz uchun, meni tanlaganingiz uchun boshimga nima kunlar soldilar? Mana hozir bu yerda men baxtsiz bo'lib yuribman. Siz ham sarson bo'lib yuribsiz. Uylandingizmi? Oyingiz orzu qilgan qizga. Qo'y Lobar. O'tib ketgan narsalarni boshqatdan kovlama. Oyim ham o'sha paytda jahl ustida qilganlar. Hozir hammasini tushunganlar. Endi tushunganlari bilan nima foyda? G'isht qolibdan ko'chib bo'ldi-ku. Kelobar. Hammasini unutib boshidan boshlaymiz. Xohlasang sen bilan birga chet elga ketaman. Birga yashaymiz. Birga ishlaymiz. Hammasini boshidan boshlaymiz. Shirin shakar farzandlarimiz bo'ladi. Nima deysan? Yo'q. Menga kerak emas. Men siz bilan o'rtamizdagi hamma sahifani yopganman. Boshqa talab ochish niyatim yo'q. Unaqa dema. Men yaqinda ketaman. Balki bu joylarga umuman qaytib kelmasman. Biz siz bilan allaqachon xayrlashganmiz. Boshqa talab salomlashish niyatim yo'q. Unaqa dema, Lobar. Men seni hech qayoqqa jo'natmayman. Boshqa qo'yib yuborish niyatim yo'q. Nima qilardingiz? Zo'rlab ushlab turmoqchimisiz? Albatta. Sen meniksan. O'lsang yerniksan. Tirik ekansan, meniksan. Seni yaxshi ko'raman. Meni sevgimni his qilishingni xohlayman. Men seni baxtli qilmoqchiman. Niyatim bitta. Seni baxtli qilish. Qo'ysangchi. Tushunmadim. Nima qilyapsiz? Bering telefonimni.
Barolini och. Nechi? Siz o'ylagan narsa yo'q telefonimda. Men senga parolini och dedim. Bemalol tekshirishingiz mumkin. Siz o'ylagan narsa umuman yo'q. Menga o'zi unaqa narsa ham kerak emas. Hamma narsadan ko'nib qolgan. O'zi nima uchun yashayotganini ham bilmayman. Mə. Raqamingni oldim. Bir kunda senga aloqaga chiqaman. Gaplarimni yaxshilab o'ylab ko'r. Mening niyatim jiddiy. Seni rostdan baxtli qilmoqchiman. Hammasini boshidan boshlamoqchiman. Tushundingmi? O'zim aloqaga chiqaman. Ha, Botir? Ye. Dilshod. Tuzumsan? Ha, yaxshi. Ha, chiqib olib, siqilib turibsan. Nima bo'ldi? Yangi yo'y ham shunaqa siqiladimi? Ha? Qalay yangi hayotlar? Yoqmadimi? Bo'lmayapti, urushib qoldim. Voy, nima urushasan? O'zing uylanganingga hali ozgina bo'ldi-ku. Bilasanmi? Bolasi bor ayolga aqli bor erkak umuman uylamaslik kerak ekan. Tushunyapsanmi? Men uni bolasiga nasihat berib, yaxshi bo'lsin deb sal qattiqroq gapirib, sal quloqdan tortsam, darro onasi o'rtaga tushadi. O'g'limga tegmang, o'zingiz o'g'lingizmasda, ha, o'gay ko'ryapsizmi, kamsitayapsiz deb o'rtaga tushadi. Bunaqada bola bor-ku, shundoq bir bez bola bo'ladi. Odam bo'lmaydi u. Keyin alaykum sal qattiqroq gapirgandim, jahli chiqib, o'g'limga tegmang. Chiqing uyimdan yo'qoling deb gapirdi, keyin chiqib ketdim. Battar bo'l. Men senga bosh tegdim, o'ylab ish qildim. Aytadi-yu, o'ylab qaror qil. Qaror qildingmi? Endi o'ylama. Boshda o'ylamadingmi shuni? Mevlandi unda. Bolasi bor juvonga. Nima uchun bo'lardi? Savob uchun. Bolasiga otalik qilmoqchi edim. Ha, bo'lmagini, hammasiga o'zing aybdorsan. Qanaqasiga? Xoroz o'zini kattagidek chiqaradi-da. Sen uni uyiga borib olding, ichki yo'lga o'xshab. Nimaga o'zingni uying turib, uni uyiga borib yashayapsan? Nima deb tushunish mumkin seni o'tdi? Yo, o'sha xotinni anu haydab yurgan jentrasiga yoki puliga yoki nimadirga ishqoz bo'lib uylandi degan xayol kelmaydimi? Yo'q, men bilasam savob uchun uylandim. O'zimda bilasan hamma narsam bor. Savob uchun uylangan bo'lsang, o'zingni uyinga borib, o'zingni uyingda o'sha tarbiyali soatda ham o'zingni uyingda qilganingda ham senga hech kim isyon qila olmasdi. Chunki sen o'zingni uyingda quloqdan cho'zasanmi, aql o'rgatasanmi, tarbiyalisanmi, unda yarashardi. Hozir sen uni uyiga ham borib olgansan-da, kamiga yana anu quloqdan cho'zsang, albatta yoqmaydi hech kimga. Senga maslahatim o'rto. Bugun tanishib, ertasi kuniga o'qitib, yoqmasa inniniga javobini berib ketadigan narsa emas. Bu muqaddas. Oila bu. Bilaman u narsani. Shuning uchun qaraginda, yo borib kechirim so'raysanmi? Olib kelib uyinga. O'ylab gapiryapsanmi? Qanaqa qilib? Men borib, meni kechir, xato qildim deymanmi? Endi xato qildim deyishing shart emas. Baribir endi erkak kishisan-ku. Men aytganimni qil. Uyinga olib kel. Bu ham senga ne-ne umidlar bilan tegandir. Zerkanidan yerga tegmagandir. Gapin to'g'ri. Bo'lmasa 2-3 kunda ustalarim ishni bitkazadi. Xo'p, uyim ham tayyor bo'ladi. Shunga borib olib kelaman. Mehr beraman. Maladis. Bo'lar ekan. Shu yana bir narsani o'ylab ko'rdim. Bolasini bolalar uyiga topshirib yuborsam-chi?
xotin nimaomsiz a? Hozir kimga gapirdim? Shuncha gapirman o'rtoq? Yo'q endi. Uni baxtli qilaman, unga otalik qilamanmishdi. Oxirida yetimxonaga topshirib olamiz. Ha, nima? Urush janjalining sababchisi mana shu bo'lyapti-da. Astag'firloh, kimga gapirdim men? Supichili asabim buzilyapti hozir. Nega kelding o'zi? Ha, o'zim seni ko'rib ketib keldim. Kemasingdan o'zimni dardimni aytib ketdim-a senga. Kir ichkariga gaplashamiz. Qani kir. Qayerdasan? Assalomu alaykum. Yana ichvaldingizmi? Nima? Ichdim. Ichsam seni puling kechyapmanmi? Yoki mumkin emasmi? Ha? Uyalmaysizmi mana shunaqa yurishga? O'zi ishingizni tayini bo'lmayotgan bo'lsa. Ro'zg'ori qarayan ahvolini. Undan ko'ra bironta ishni boshini ushlashni o'ylang. Nimasi bu ichib yurish? Ko'cha kuylada uyalmayapsizmi? Menga qara. Kimdan uyalishim kerak? O'zi hammasiga sen aybdorsan. Shuning uchun ichyapman, tushundingmi? Assalomu alaykum dedi. Aleykum assalom. Borlarim, qalaysizlar? Yaxshi. Qani borlaring? Bollar nega jirkasiz? Salom berib keldi bechoralar. Keyin nimaga men aybdor ekanman? Xo'sh. Seni ahmoq maslahatingga kirmaganimda shuncha pulni berib yubormasdi mana mashinnikka. Seni o'rtog'ingning yeriga. Ha? Qama seni ahmoq gaplaringga kirib bo'ldi. Uf. Sal narro turing, sasiyapsiz. O'g'li. Hali sen mendan jirkanadigan bo'lib qoldingmi? Ha? O'z eringdan a? Sen xursand bo'lgin. Seni xotin qilib yurganimga tushundingmi? Hoy. Menga nima qipti? Masli rosli deb endi hamma gapni gapiravermang. To'g'risini aytyapman. Seni ko'rishga ko'zim yo'q. Tushundingmi? Shunaqami hali? Ha. Hozir bir urib abjog'ingni chiqarib qo'yardim. Senga uylanganimdan beri bu uyda baraka yo'q. Ishim yurishmaydi. Seni oyog'ing menga yoqmagan. Bilasanmi? Xullas, shuning uchun meni ishim yaxshi emas. Ha, yo'g'i, shunaqami? Siz endi hamma baxtsizligingizga, ishingiz yurishmasligiga men aybdor ekanman-da? Shunaqami? Men ketsam ishlaringiz zo'r bo'lib ketadimi? Bo'ladi. Turqingni ko'rsatmaginda xohlasang, hoziroq yo'qol. Yo'g'i, shunaqami? Ketingmi? Ha. Anu, ikkita tirranchani ham ol o'zing bilan. Senlarsiz mazza qilib yashayman. Maylimi? Xo'p. Shunda xursand bo'lsiz, bizani ketganimiz bo'lsin. Sur. Obbo, o'rtog'im ey. Ya yomonsan-u? Mashinalar muborak bo'lsin. Taglaridan shamol o'tib tursin. Rahmat. Sir bo'lmasa qanchaga tushdi? Qo'yaverasan endi. Sen ham ichingdan pishgansan. Lekin o'rtoq, sen o'rningda bo'lganimda men bunaqa qimmat mashina olmasdim.
Doğrusu. Pullimiz latib qo'yadi. 25 dan balandi, to'g'rimi? Shunaqa. Shuncha pulni band qilib mashina haydab yurgandan ko'ra o'sha pulni aylantirgan yaxshi. Nima deysan? Men seni o'rningda bo'lganimda biznes qilardim. Xohlasang, birgalashib qilamiz. Qanaqa biznes? Bizneslar ko'p. Masalan, yaqin og'aynlarim bor. Mol olib kirishyapti. Xo'p, o'shanga pul tikamiz. Har 10 mingdan 2 ming dollar keladi. Menga seni puling kerak emas. Faqat seni o'ylayapman, pulingni aylantirgan deyapman. Hozir yoshlikda soqqani bosib olish kerak. Mashinani qaraganda ham haydurasan. Yomon moy 3-4 ming kelib tursa. Ha? Yo'q, to'g'ri. To'g'ri aytasan. Endi nima olib kiriladi? Endi uyog'ini qo'yaver og'ayni. Uzumini yeginu bog'ini surishtirma. Men endi bilishim kerak-ku. Mashin narsami? To'g'risini aytaymi? Ha. Mayli, senga aytaman. Xullas, dori olib kirish kerak. Dori? Qanaqa dori? Aptekada sotilmaydigan dori. Hozir bitta-ikkita dorilar aptekada sotilmaydi. O'sha dorilarni biz yetkazib beramiz. Savob uchun. Odamlarga foydasi tegsin deyman. Bitta yarimta odamlar qidirib topa olmay yuribdi. Biz ularga dastavka qilib beramiz. Baraka topkur og'aynlarim yetkazib beradi. Nima deysan? Ham savob, ham pul ishlaysan. O'ylab ko'rish kerak. Nimasini o'ylaysan? Shu ham o'ylaydigan ishmi? Mashinani sotamiz, pulini tikib yoramiz. Klient ham tayyor. Sardor, kel o'tir. Sardor. O'g'ayni bizga birga yotmaydi shakil kecha. Ko'rishgan kelmayapti. Men ikki xil gapiradigan o'g'aynim yo'q. Hali ham shuni eslab yuribsanmi? Yomon bir gina saqlaydigan bola bo'lsan-da. Unutib yubor endi. Hazillashuvdimi? Shunga shunchami? Qilar ish qilib qo'yib. Shunaqa deysan menda. Voy. Nima deyapti senga bu? Nimani taklif qilyapti senga? Qanaqadir ish qilamiz deydigan bo'lsa agar. Ko'nib o'tirmagan. Kafanga do qiladi bu seni. Xonavayron bo'lasan. Ayyo, o'zimiz shunchaki gaplashib o'tiramiz. Ha? Kimni xonavayron qilmi? Kimni kafanga do qilmi? Meni. Sal qolsa meni kafanga do qilarding. Seni deb qamalib ketishimga ozgina qoldi. Qamalib ketarmish. O'sha paytda sen bilan g'azillashuvdim. To'g'risini aytaymi, sinadim sen. Sen shunchaki bizani sinovdan o'ta olmading. Chunki sen meni sotib qo'yding. O'zim olib chiqib oldim-ku shunda ham. Agar olib chiqmaganimda hozir kirib ketgan bo'larding. Mana o'tiribsan-ku yonimizda. Kimni sharofatidan? Mani sharofatimda. Bo'lmasa yurarding. Mahmud bilan ikkalamiz sariyo bilan chisno tashib yurardik. Tosh turmaga. Rahmating shumi? Rahmat senga. Bir umr esimdan chiqarmayman. Minnatdorman sendan. Bo'ldimi? Mana shunaqa deb bo'la. Yaxshilikni bilmaydi. Mahmud, sen bunaqa bolalarning gapiga ahamiyat berma. Ishi yurishmayotgan odam har doim ish yurishayotgan odamni ko'ra olmaydi. Buni ham ichida endi shunaqa dilg'ashligi bor. Mayli. Ishimiz yaxshi bo'lib ketsa, buni ham tortamiz. Bir ikkisini ishlab oladi. Ham savob bo'ladi. Bo'pti, men shoshib turdim, boradigan joyim bor. Yana gaplashamiz, aloqadaman. Arasiz, sen ham sog' bo'l. Gaplashamiz. Xo'p. Ha, o'g'ayni. Nima qilib o'ralashib yuribsan bu bilan? Ha, qo'yver. Bir ikkita ishlayotdi. Nima ishligini aytasanmi? Ha, endi. O'zingcha berki tur sen. Nega unaqa deysan? Nimaga bo'zingni tinchmisan? Yaxshimisan? Mayli o'rtoq. Bilganingni qil. Lekin bu seni
Men aytdi deysan, aniq kafanga do qiladi, qarab tur. Ogohlantirmadi dema. İlahi amin. Dardını bergan şifasını bersin. Allah akbar. Tuzumuz saka, davolanishni qalay bo'lyapti. Ancha yaxshimisiz? Nima bo'ldi o'zi? Bexosdan bunaqa eshitib yugurib kelaverdim oldingizga. Ha. Azgina erkalik qildik. Ahvolingiz yaxshimi? Sal qon bosimim oshib shekilli. Endi ha. Ko'rmaysanmi oy berishlarini? Shunga sal siqildim shekilli, qon bosimim ko'tarilibdi. Sen oldingda ham xijolat bo'lib qoldim, menga qara. Sen xavotir olma. Shu yerdan chiqishim bilan seni pulini qilib beraman, xo'pmi? Aka, o'zi men oldingizga shu masalada keluvdim. Oybek hamma pullarni olib kelib berdi o'zimga. Oramizda hech qanaqa qarz qolmadi. Hammasini nol qilib, xotirjam qilib ketdi. Men ham siz oldingizga shuni aytay deb keldim. Xotirjam bo'ling. O'shanda sizga aytmasam bo'lar ekan. O'zi Oybek ham yomon bola emas. Bilib-bilmay urushyotibmiz uni. Qaydan bitta ish boshlab qo'ygandir balkim. Yaqinda yo'lini topib ketadi. Shunga bekorga siqildingiz aka? O'zi men sizga aytganimga juda xijolatdaman. Sen aytmaganingdan xijolat bo'ldi. Tushundingmi? Bermasdan oldin men bilan biroz maslahat so'rashing kerak edi. Xo'p, oxiri yaxshi bo'pti, berib qutulibdi. Bermasa nima bo'lardi? O'y, menga qara. Baribirchi, pul jigardan bo'lgan deyshadi, bilasanmi? Jigardan bo'lgani uchun jigarning orasiga sovuqchilik tushirib qo'ymasin deyman. To'g'ri. Yaxshi ham beribdi. Esinde tursun. Keyingi safar bir ish qilishdan oldin men bilan maslahat qiling, xo'pmi? Xo'p aka, albatta, uzr. Sizni ham xijolatga qo'ydim-da. Mayli. Eng kerakligi ishing bitibdi-ku. Xo'p, uni qo'yaver. O'zingdan gapirchi. Oilang tinchmi? Yaxshi yuribsanmi? Yaxshi. Hammasi joyida, rahmat. Charchamayapsanmi? Ha, yaxshi, xudoga shukr. Ha, og'ayni. Abba. Yana senmi? Ha? Seni kutib turuvdim. Bir gaplashib olaylik. Qarasam, jaginalaring ketmayapti. Chinda g'araz qolib ketgan bo'lsa, chiqasib tashaylik. Endi seni qilgan ishingga nima qilishim kerak edi? Yaxshi ish qildim deb o'ylaysanmi? Endi o'rtoq qo'ygan. Bu gençli o'tib ketdi. Buni hammasi bir og'iz uzr bilan hal bo'ladigan ish. Mana turibman boshim begib. Mandan o'tgan bo'lsa uzr. Xafa bo'lma. Inglizchasiga sorry. Bo'ldim? Sen nima? Meni mazax qilyapsanmi? Nima mazax qilaman? Mana uzr so'rab katta boshimni kichkina qilib turibman. Sani poylab turuvdim kelishing. Shuncha ish qilib qo'yib, bir og'iz uzr so'rasam, bitib ketadi deb o'ylaysanmi? Ha, endi nima deysan? Endi ko'nglingdan chiqarasanmi? Chiqarmaysanmi? Bu sani ishing. Lekin men san bilan boshqa ishim yo'q. Menga qara. Men Mahmud bilan bitta ish boshlayapman. Ichingdagi g'arazlaring bilan Mahmud bilan meni oramga sovuqchilik tushirib qo'ymagin. Boshlayotgan ishimiz tegini oldirmagin. Shuni oldin olib ketib qo'yaman. Tushundingmi? Mahmud bilan nimadir ish boshlayotganlaring aniq. Uni ham bir xonavayron qilasam bo'ldi. Senga nima? Qo'yavermaysanmi? Sen oldin o'zingni oilangni eplab ol.
Opang yaxshimi? Yaxshi yurtimi? O, menga qara. Nima deyapsan? Og'zingga qarab gapir. Opamni nimaga aralashtiryapsan bunga? Polinol, o'zingni bos. Shunchaki opangni ko'rib qoldim. Toshkentga keldimi? Ismillo barmidi? Salom etgin. Doston salom etdi desa o'z biladi. O, menga qara Doston. Nima muammoing bo'lsa, men bilan hal qilgin. Oilamni bunga aralashtirma. Tushundingmi? Agar opam atrofida o'ralashganingni bilib qolsam, yomon bo'ladi Doston. Tushundingmi? Men seni ogohlantirdim. Tushundi. Hasan. Hasan. O, Doston aka. Mashina haydab ketaman. Xo'p, pulini bering. Qanaqa pul? Oldingi safar ham bermay ketgansiz. Buncha pulni yaxshi ko'rasanlar? O, berib keting. Bore. Qurumsoq. Xo'jayin mumkinmi? Ana u Nozim aytgan odam kelgan ekan. Kirsinmi? Kirsin. Hozir. Kiring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'tir. Qanilo xomin. Xo'sh. Xizmat. Shu Nozim akam aytmadilar. Shu masala bo'yicha kelyapti. Nech pul kerak senga o'zi? Qancha bera olasizlar? Ko'p. Juda ham ko'p. Zalogga nimang bor? O'zimni mashinam bor. Kia K5. O'zimni nomimda. Yangi mashina, o'shani qo'ymoqchi edim. Anvar, Kia K5 degani nech pul turadi? Xo'jayin, 17-18 turadi. Yo'q, je yerga urvordingiz-u. Yangi mashina 35 mingga olganman. Undan kamiga topa olmaysiz. Endi 35ing ko'chada. Bizda shunaqa. Sen mashinani sotmayapsan. Zalogga qo'yibsan. Hech bo'lmasa 20 ming qilib bering. Jo, menga ko'p kelmas. Bir hafta 10 kunda qaytarib olib kelaman. Aniq bir hafta 10 kunda qaytarib olib kela olasanmi? Ha. Bo'ldi. 10 kunga 20 ming berib turamiz. 10% bilan kelasan. 10 kundan bir kun oshsa ham foiz ko'tarilib ketaveradi. Shunga rozimisan? Roziman. Kalitni berchi. Mashinani o'zi qayerda? Shu yerda. Ko'chada. Hozir akangga tilxat yozib berasan. Anvar. Tilxat yozdirib olganda keyin borib mashinani ham yaxshilab tekshirib ol. Xo'p bo'ladi. Lobar apa? Lobar apa? Ha? Tinchlikmi, Sardor? Sizda gapim bor edi. Ha? Nima gaping bor? Anu Doston bor-ku og'aynim. Qaysi Doston? Anu og'aynim mahalladagi. Doston. Xo'sh. Keyincha? Nima bo'pti unga? Hozir o'sha bilan ko'rishuvdim. Xo'p.
Sizni so'rab qanaqadir pichin gaplar qilyapti. Nima aloqangiz bor u bilan? Bu nima degani? Tanimasam u patsanni. Seni og'ayni. Nima savoling bo'lsa o'zidan so'rab ol borib. Nima mendan so'rayapsan? U o'zidan o'zi bunaqa gaplar qilmaydi. Agar biror gap bo'ladigan bo'lsa, menga o'zingiz aytganingiz yaxshi. Birovdan eshitsam, yomon bo'ladi. Menga qara, o'zi yaqinda keldim. Qattan taniyman o'rtog'ingni. Ipatom, u seni o'rtog'ing. Menga umuman daxli yo'q. Jinnidir, kallasini devorga urvagandir. Xohlagan gapini gapiradi. Balki kayfushadir, qayerdan bilaman. Meni nimaga aralashtiryapsan? Gapirgan bo'lsa gapirgandir, bor so'ra o'zidan. Shunga chaqirdingmi meni? Bor, vafshi bezovta qilmagan har xil gaplaring bilan bor. O'rtolaring gapirasan. Qiladigan ishing yo'qmi, Sardor? Jon aka? Ha, Feroz keldingizmi? Qalaysiz? Ishlar yaxshimi? Ha, yomg'ir qarang yaxshi. Ha, mashetni ijod qilaman men. Yomg'irda g'oyalar keladi. Qalaysiz? Ishlaringiz yaxshimi? O'zingiz tuzumisiz? Ha, rahmat, sekin-sekin. Bo'ladi. Ishlar bilan charchamayapsizmi? Rahmat, sekin. Chaqirgan ekansiz Jon aka, nima gapda? Shu Ferozbek. Chaqirishimdan maqsad men Toshkentga ketyapman. Shu Muzaffardan xabar olib tursangiz. Xo'p. O'zingizga ma'lum, hali u yangi. Yomon yo'llarga kirib ketib qolmasin. Albatta. Siz xotirjam borib kelavering. Qachon qaytasiz? Shu bir haftalarda qaytaman. Xudo xohlasa nasib qilsa. Jon aka kelishingizda Toshkent bozoridan patir 4 tagini olib keling. Ha, patir albatta. Juda ham sog'indim. Bo'ldi, bo'ldi, hech muammo yo'q. Albatta, men ham sog'inganman. Bo'ldi. Bu yerda ham bolalar qilishadi-yu, shu Toshkentni suv boshqacha bo'lgan ekanmi? O'zimizdagidek bo'lmaydi. Ha, to'g'ri. Bu haqiqat. Yo, albatta olib kelaman. Ha, tinchlikmi? Kayfiyatingiz uncha yaxshi emas. Ha, bitta do'stim kecha o'tib qoldi. Ha, yo'q, joyi jannatdan bo'lsin. Alloh rahmat qilsin. Yoshmidi? Ha, endi 35 ga kirgan edi. Trak haydardi. Belgilangan vaqtdan o'tkazib haydardi. Ko'proq pul topaman deb. Uxlab qolib turildi. Oy bechora, oxirat obod bo'lsin. Shu yerga ko'mdik. Uydagilarga Telegramdan video orqali jasadni ko'rsatdik. Astag'firulloh. Bunaqa holatni juda ko'p eshityapman oxirgi payt, bilasizmi? Ha. Mayli, o'tganlarning oxirat obod bo'lsin. Uydagilarga Alloh sabr bersin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi, Shep? Tinchlikmi, kayfiyatingiz yo'q? Tinchlik, tinchlik. Nima gap? Hamma ish joyida. Givi konkurslarda ham qatnashyapmiz. Profilingizda odamlaringiz kundan-kunga oshib boryapti. Sizga bo'lgan odamlarning qiziqishi borgan sari ortib boryapti. Xullas, hammasi joyida. Kelasi oyni boshida kursingizni ham o'tkazib yuboramiz. Birinchi seansingizni nima deysiz, shef? Hammasi xal. Ungacha biron maktabdami, kollejdami PR qilib tekinga master klass o'tkazib bersangiz zo'r bo'lardi-da. Xohlasangiz, anovi Hamzadagi medkollejni gaplashib qo'yganman. Shunda olib borib bitta seans o'tkazib berasiz. Qarabsizki, PR'imiz zo'r bo'ladi. Odamlar ham sizga ishona boshlaydi. Hozir ko'p-ku boyvachcha bo'laman deb yurganlar. Xullas, hammasini o'ylab qo'yganman. Agarda shu bitta joyda tekin seans o'tkazib bersak,
پیار اچون؟ اوهو زور بوب کتاده آدملرنه شانچه جدوی ماش بکتاده که این سیزگه نمه دیز شیف؟ یوک حاضرمز حاضر کوینم که هیچ نمه سغمه یبده ها تنچلیمه؟ آیلوی آزگین ما ماله بار شنین چون خاضر چه اولان خمه سن توختتب درسن نمگه خمه سن خلقلو گپلش خویم باسم بنا علاجی زیو شیب بولمزه رقابتچیلر ارتگه بزدن اوتو کتاده کی نمه قلامز اینگه قره بولم کسل یا که سنگه چونترال میپ من ما کنگلیم گی کیش نرسه سغمه یبت خاضر میگه قنقدر پیرلانه گپرسن آلدن بالم توزالده که این شقلمز اونگه چه خمه ایشنه توختت درمز شنرلیمه؟ یخشه یخشه مایلا نمه دستیز شو قخرمانه که مینده ایشین بامسه ایشین قلور خوب قخرمانه که اولی توزالب کتسه گپلشم ازا که خوب یخش قولین وای دردان اشتیمه ستاره؟ نمه بوبته اینستان اچسلینی بود کنه کن خیده وار شود ده حیات تو این ده بیشن و دنیا ده قیناخ لره چکه یولین ده شیطان گه ساتلگن آره ایلان لره جیان چکه یولین ده اومر و این ده بیشن و دنیا ده علم لره چکه یولین ده دشمن گز آتلگن آره ایلان لره چیان چقر یونینگن زمانه ما سادم نروز گرب گتت اوله بلکی منه مقصد دگه یتت خرام ایمز خمسه خرام گه کتت ایمان خمین صاف خمونو تلب گتت یولمزده شیطانلر وسوسه بو حیوانلر تاپلمده دوالر کپایگنده خطالر اوزینگه بگانه حیات گه دیوانه بو پالدین پروانه اوچگن بر افسانه حیات این ده بیشم و دنیا ده قیناق لره چکه یولیندن شیطان گه ساتلگن آره ایلون لره چیان چکه یولیندن اومر این ده بیشم و دنیا ده علم لره چکه یولیندن دشمن گه ساتلگن آره ایلون لره چیان چکه یولیندن نفس یولده قربان بولمه وجودینه سم پیچاق ده تلمه خانمده بر عمر بولد و قالمه دنیاگه بیرده بزاب دیانمه قمار قمار قلده خار دنیانه ایلم گزینگه تار ایتوزه ایشانگه کمین بار خیاتیم پرچله بیلرده زار باز کچپ کتده دنیا ده دست و یاردن تایب کتکن خطا اوزه جاندن کچپ کتکن دنیا ده گه خطا باردن یار جاندن سنگه خاندن کچپ کتده دنیا ده دست و یاردن تایب کتکن خطا اوزه جاندن کچپ کتکن دنیا ده گه خطا باردن یار جاندن سنگه